Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Mana, Xudo xohlasa, Farg'ona viloyat Tashlaq Devotek stilda turibmiz, akalar. Mana yonimizda Tashlaq Devotek stil svetofor tagida joylashgan joylarimiz, akalar. Xudo xohlasa, sizlarga bugun qo'zilar, qo'chqorlar, sog'liqlar bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz, akalar, borlaridan. Akalar, Xudo xohlasa, qo'yig'i suyug'iga 3,5 milliondan bo'lgan yoshiga to'lgan qo'chqorlarimiz, akalar. Aka, оптом iga 3,5 milliondan qilib beraveramiz, a? Hammasini bitta pul sanaydiganga Samarqandgacha доставка miz bor, akalar. Ba'da arashan, qora arashan, qora isori urib olaman degan akalarimizga, akalar. Mana toza liniyasi bor, quloqlari tekis tushgan arashan qo'zi qo'chqorimiz, akalar. Ichida, akalar, mana qoralarimiz bor, 4,5 milliondan qilib beramiz, akalar. O'zlaring kelib olib ketaverasizlar, 30 kilo tevasida yuki, akalar. Qo'zi hali jonivor. Tojikni sorisi bor, akalar, 500 dollar qilib beramiz kashdan, akalar, mana toza qizil tondan so'raganlar. U qorani 4,5 million qilib beramiz, aka. U machinskiy arashan bilan chiqqan, akalar, qo'lga tegadigan narx 800 dollar. Mana toza arashan qo'zicha, akalar, 1000 dollar bo'lsa sotiladi, akalar. Ko'ngllaring ko'tarsa telefon qilib chiqaverasizlar. Quloqlari 20. Qo'zi tushga olaverasizlar, чисто qo'zi, akalar. Jonivorlar. Mana bu yerda afg'onni qo'yib yuborganmiz, sog'liqlar ichida jonivor qochiryapti, akalar. Edilba arashan, xullas sori qo'ylarimiz, akalar, jonivorlar. Akalar, iloji boricha layklarni ayamaymiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Birinchilardan bo'lib ko'rishlik nasib qiladi, akalar.